Bugun men yangi video chiqyapti kutganimda 5-video. Bu mod haqida mana ko'rib turibsizlar. Mana shunaqangi mashinalar, oho. Oho, mana u, mana qanaqa. Buni esa bu ham quti. Bu quti. Mana. Mana u, mana hozir ko'rsatdim. Mana u vertolyot. Xullas, gapirsam gap ko'p. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, mana shu mashinayu narsalar. Bularni hammasi bitta mod ichida. Sizlar bu modni tortish uchun shu meni kanalimga kirib, bu modni qaytadan topishni yozib qoldirilgan. Bo'pti, sizlarga bo'pti. Yaxshilik qilib buni qaytadan topishni ham aytaman. Buni addon form yo'q. Craft, xullas, Telegram kanalida yozib qoldiray. Aytgim kelmayapti. Xullas, aytaman. Craft addon for Minecraft. Craft Minecraft desanglar chiqadi. Minecraftni oxirida craft yozasizlar va for keyin esa Minecraft deb yozib qo'yasizlar va chiqadi. Bu haqida alohida bitta video chiqarib beraman. Agar bu videoga 30 ta izoh yozilgandan keyin, bo'pti, 10 ta izoh yozilgandan keyin o'sha ilovadan qanaqa qilib modlar tortish va u ilovada mod yasasa ham bo'ladi. O'shanaqalarni hammasini o'rgatib o'taman. Tekstura, tarix narsalarni yasash, skin yasash, Moskini ham xuddi shunday yasaganman. Qalay? O, mazza. Bu skinimga 10 tadan nechi ball qo'yasizlar? Iltimos, bir qo'ymanglar. Bo'pti. Bir qo'ysanglar ham bo'ladi. Sizlarning xohishinglarda. Qani, mana qutini ham, mana qutini ham qaranglar. Oy. Bu modni yuklaysizlar, oye deysizlarda, ana mazza qilib o'ynaysizlar. Bu yerda qiruvchi samolyot ham bor. Mana u mashina, mana u samolyot menga o'ta yoqadi. Bu emas. Qaysimga o'tib ketdi, topolmayapman. Qani, pastga oladigan. Mana topdim, obunachilar. Mana. Xuddi sichqonga o'xshaydi, qarang. Sichqon, sichqon, sichqon. Mana qiruvchi samolyot u, qirib tashlaydi. Aytdi. Nimalar bor? Xuddi Minecraft, xuddi Minecraft o'xshaydi. O, o'ta zo'r. Iltimos, shu video uchun iltimos, o'ta zo'r. Iltimos, men like bosinglar shunga. Sizlardan o'tinim so'rayman, iltimos. Like bosinglar. Obuna ham bo'linglar, iltimos. Shundaylar, mana uni ko'ryapsizlar. Mana men qimirlayapman mana. Ey, o. Iltimos, obuna bo'lib qo'ysanglar, like bosinglar va bu videomga ko'proq izoh yozinglar. Xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr.